Xorazm viloyatidagi kadrlarga bo'lgan ehtiyoj hisobga olinib, joriy yilda Urganch davlat universitetida 15 ta yangi ta'lim yo'nalishlari va 4 ta yangi magistratura mutaxassisliklari ochildi. Ayni kunlarda universitetga hujjat topshirgan abituriyentlar test sinovlari hamda kasbiy ta'lim yo'nalishlarida ham imtihondan o'tmoqdalar. Jarayonlardan muxbirimiz xabar beradi. Urganch davlat universitetida ikki kasbiy ta'lim yo'nalishlari bo'yicha abituriyentlar ijodiy imtihonlarni topshirishmoqda. Musiqa, san'at va jismoniy madaniyat yo'nalishlarida o'zlarining individual mahoratlarini ko'rsatishga harakat qilishmoqda. Imtihonga kirish oldidan ochiq havoda tayyorgarliklar ham qizg'in. Bizni yoqimli ovoz taralayotgan xona o'ziga tortdi. Urganch davlat universitetida musiqa yo'nalishida mana o'tgan yil bu yil yangi bo'lim ochilgan. Demak, an'anaviy xonanda yo'nalishida mana yoshlarimizning milliy musiqaga e'tibori, qiziqishi bizni xursand qilyapti. Aslini olganda bizni yoshlarimiz har doim ham qiziqishgan. Endi ularga yanada yangi imkoniyatlar mana universitetlarda ham aynan mana shu yo'nalishda bo'limlar ochildi. Baholash jarayonlariga kelsak, talabalarni asosan ijro dasturlariga qarab, ijro dasturlarining orasida ham 10 tadan ko'p shartlari bor, ya'ni o'sha tanlagan asarlarning to'g'riligi, mazmunini qay darajada yetkazib berish, masalan, har bir xonanda ijro jarayonida so'zni to'g'ri talaffuz qilish kerak, ya'ni tinglovchiga yetib borish uchun biz shu jihatlarga ham e'tibor qilyapmiz, sahna madaniyatiga, o'zini tutishiga, shijoatiga yetkazib berishga qarab baholayapmiz. Bu barchasi birinchi bo'limda 73 ballik sistemada baholanyapti. Keyingisi esa musiqaga oid savollarimiz bor, ya'ni kollegium savollari bo'yicha ham ballar to'plashlari kerak. 23 ball u uchun berilgan. Umumiy hisobda 189 ballik sistemada baholanadi. Kasbiy imtihonlarni o'tkazish uchun vazirlik buyrug'i asosida Nukus davlat pedagogika universitetida, xuddi shundagi O'zbekiston davlat konservatoriyasi va Kamoliddin Behzod nomidagi milliy rassomchilik va dizayn institutlaridan bir qator mutaxassislar universitetimizga tashrif buyurdi va imtihonlarni boshlab yuborishdi. Imtihon jarayonlarini kuzatish uchun xalq deputatlari, viloyat kengashining deputatlari va tuman kengashining deputatlari, mahallalardan faol insonlarni taklif qilyapmiz. Ular ham imtihon jarayonini qanday o'tishini kuzatib borishmoqda. Tasviriy san'at yo'nalishi bo'yicha bugungi imtihonlar yakunlanib, tajribali mutaxassislar tomonidan ijodiy ishlar baholanmoqda. Xullas, alohida iqtidor talab etiladigan yo'nalishlarda imtihon topshirayotgan abituriyentlar uchun barcha zaruriy qulayliklar yaratilgan.